mashg'ulot ko'pligidan oxiri ko'rinmayapti nafs keyin bajararman deb muhlat qo'yishdan to'xtamayapti ertaga tavba qilarman ertadan namozni o'z vaqtida mukammal o'qishni boshlayman ertadan sunnat nafl namozlarini o'qishni boshlayman ertadan qur'on vazifamni davom ettiraman ertaga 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 deb aytib turganda de, to'satdan ajal kelib jonini olib ketadi shunda u toki ulardan biriga o'lim kelgan chog'da ey robbim meni hayotga qaytargin shoyatki tark qilgan narsamni solih amal qilsam der yo'q albatta bu quruq so'z bo'lib u aytguvchi xolos ularning ortida qayta tiriladigan kunlargacha to'siq bordir deb qoluri mo'minun surasi 99-100 yuzinchi oyatlar ertang uchun bugundanoq amal qilib qol chunki ajal qachon kelishini bilmaysan-ku.